Onani qara, suv yutib bo'lgan. Hovuzdan tushishini. Bir kun nima olgan, to'liq olgan. Bir kundan bir mana tug'olmasdan bachadon buralib qolgan, shu hisobli. Assalomu alaykum, do'stlar. Mana shu sigirimiz bir sutkadan beri tug'olmayapti ekan, dardi bor. Rektalni ko'rganimizda bachadoni buralib qolibdi. Hozir кесарево yo'l bilan bolasini olamiz. Onani qara, suv yutib bo'lgan. Hovuzdan tushishini. Bir kun nima olgan, to'liq olgan. Bir kundan bir mana tug'olmasdan bachadon buralib qolgan, shu hisobli. Ichida nobud bo'lib qolgan bolasi. Qanaqa suvini qarang. Issiz. Кесарево yo'li bilan tug'dirib oldik. Ko'rishlari mumkin. Xudo xolasa, результат yaxshi. Davomini post qilib qo'yamiz.